imtihon jarayonlari juda ham qizg'in o'tmoqda. Ularning ijrosini ko'rib, respublikadan xonandalar kelibdimi deb o'ylabman. Lekin yo'q, bu bizning jamoa, bizning bo'lg'usi abituriyentlar. Qiziqmi? Albatta, birgalikda tomosha qilamiz. Bugun biz Farg'ona davlat universitetini mana musiqiy ta'lim yo'nalishiga o'qishga topshirdik. Universitetga kelib mana biz abituriyentlarni ko'rib, yana ham bizda bir o'qishga shijoat oshdi. Batta talabalarni ko'rib, mana xudo xolasa battaga hamma abituriyentlarga omad tilaymiz. Mana bugun bizning amaliy imtihonimiz xudo xolasa yuqori ballarni olib chiqib, Farg'ona davlat universitetini musiqiy ta'lim yo'nalishiga o'qishga kirish harakatdamiz. Qolgan talabalarga, abituriyentlarga, hammalarga omad tilaymiz. Hammaga omad, sog' bo'linglar. Abdurazoq Mirkon bilan kelsin. Mana bugun Farg'ona davlat universitetining yam-yashil maydonida abituriyentlarimiz sportning futbol turi bo'yicha amaliy imtihonlarini topshirishmoqda. Bugun Farg'ona davlat universitetida sport va futbol yo'nalishi bo'yicha imtihonlar ketyapti. Hozirda biz uzoqlikka sakrash, to'p bilan yugurish mashqlarini bajardik. Hammasi a'lo darajada, hamma sharoitlar yaxshi. Ota-onalar sharoitlar yaxshi, chekkada salqin joylarda o'tirishibdi, internet orqali bizni kuzatib borishyapti. Biz bugun mana Farg'ona davlat universitetida ijodiy imtihonlarni, futbol turini kuzatib bormoqdamiz. Ayni damda bugun 6-chi kun. Bu imtihonlarda Farg'ona davlat universiteti yoshlar ittifoqi jamoasi hamda koordinator juda ham faol ishtirok etishmoqda. Xo'p, sharoitlarga keladigan bo'lsak, ota-onalarga chiroyli qilib joylar yaratib berilgan, salqin hamda kuzatish uchun onlayn alohida sayt ochilgan. Ota-onalar bemalol o'z o'g'illarini, farzandlarini yoki qizlarini kuzatib borishlari mumkin, imkoniyat yaratilgan.